Namoz o'qimoqchi bo'lgan, lekin ro'molsiz kelgan ayollarga tayyor mana ro'mollar. Bu hamma bilgandek Ko'linda joylashgan va Germaniyadagi eng katta masjid. Menga keladigan eng ko'p savollardan biri, Germaniyaga yosh bolalarim bilan borsam tarbiyasi buzilmaydimi? Avvalambor, agar farzandingiz telefon ishlatayotgan bo'lsa, sizni qayerda yashayotganingizdan ahamiyati yo'q. O'sha telefon farzandingizni tarbiyasini shakllantirishga yetadi. Ikkinchidan, Germaniya shu qadar islom dini va musulmonlar uchun imkoniyatlarni keng qo'yganki, siz masalan farzandingiz bilan masjidda birga borib namoz o'qishingiz, u bilan u yerda har qancha vaqt o'tkazishingiz mumkin. Juda chiroyli qilib qurilgan ekan. Ikkinchi etaj ayollarga, birinchi etajda erkaklar. Erkaklar bo'limi bu yerda hamma xohlagan narsani tashlab ketadi. Masjid juda ham ko'rkam va ajoyib high-tech usulda qurilgan ekan. Boraverganda mana shu ikkita eshik erkaklarga, bu eshik esa ayollarga. Ayollar prямо tepaga ikkinchi etajga chiqib ketadi. Hamma imkoniyat qulayliklar bor. Bu yana faqat masjid va yana turistlar ko'p tashrif buyuradigan joy. Bu yerda kafe, restoranlar bu tarafda joylashgan ekan. Juda ko'p kutubxonalar bor ekan. Afsuslandim yakshanba kelganimga, chunki kutubxonalar bugun ishlamas ekan. Bolalar uchun juda ham foydali kitoblar sotar ekan. Masjidga kirib borar ekansiz, bu yerlarda ham kafelar bor va yana masjidning o'ziga kelganda Qur'on kitoblari, har xil kitoblar bor, ya'ni odam bemalol u kitoblardan olib ilm olish mumkin. Masjidning qulayliklaridan yana biri menga o'xshagan kolyaskalilar uchun mana tayyor lift ikkinchi etajga ham. Yana bir fakt, agar masjid turk masjidi bo'lsa turk tilida, arab bo'lsa arab tilida ma'ruzalar bo'ladi.